Demak, bu savolda so'ralyapti. Mana bu chizma berilganda A to'plam, B to'plam, C to'plam, demak to'rtburchak doim universal deb olamiz. C bilan birlashma B shtrixning qism to'plamlari soni. B shtrix bu yerda to'ldiruvchi to'plam. Demak, to'plam mavzusidan ma'lum bizga. Bunda ko'pchilik adashtiradi. C va B ning tashqarisidagi bo'lgan narsa deb to'liq B ning tashqarisidagi olinadi, B ning ichiga kirgani esdan chiqib qoladi. Shuning uchun adashmaslik uchun, chalkashmaslik uchun biz sanab chiqamiz. C ning ichida nima bor? C ning ichida 1 bor, 3 bor, 2 bor, 6 bor. Demak, 1, 2, 3, 6. B shtrix. B shtrixni alohida hisoblaymiz. Demak, B shtrix deganda B dan tashqaridagilar. B dan tashqarida demak 13 bor, 17 bor, 11 bor, 13, 17, 11. Endi mana bu yerdagilarni olamiz. 1, 3, 5, demak 9, 4, 10, 19. Endi C bilan B ni birlashmasi, B shtrixni birlashmasidan qaraymiz. Bir xil bo'lganlari qaysilari? Bir xil bo'lganlari birlar bir xil, 3 bir xil. Xo'sh. Bizda shu ikkalasi bir xil ekan. Qolgan birortasi takrorlanmagan. Demak, bu yerda jamisi 4 ta edi. Bu yerda jamisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta edi. Bizda 4 taga 10 tani qo'shar edik birlashmada, agar birorta element takrorlanmasa. Ikkita element takrorlanyapti. Bu degani buning ichida sanalgan ikkita element buning ichida qaytadan sanaldi. Qaytadan sanalganini chiqarib tashlaymiz, jami 12 ta qoladi. Endi qism to'plamlarini hisoblash formulasi bizda sanog'ini hisoblash. 2 darajasi n. 2 ning 12-darajasi 4096 ta qism to'plami bor ekan. Bu bizda B javobi.